Qalaysiz, qo'shni? Basharangiz qursin, qo'shni. Hay, hazillashdim-da, cho'chitdim-da. Ha, cho'chitganingizdan cho'chiyman-da. Ha, nima qilibsiz? Omonatlaringizni olib chiqay turgandim, narsalaringizni. Ha, yo'q, boladan gap gapiring, qani omonat sizda. Ha, mana siz narsalaringizda. Birortasi meniki emas, adashibsiz shekilli. Arram ikki kishilik edi, katta arra. Bolta ham kichkina, katta bolta berganman. Tesha bermaganman sizga lekin. Arrani bo'lib ikki kishilik qilib oldim. Bittasi menda, arra so'ramay qo'yaman. Boltangiz endi ishlataverib o'tmas bo'lib ketgan ekan, o'tkirlatib, ishlatib, shu bunday kichrayib qoldi-da. Bumi? Bu ketmaningiz bu. Ketmanim? Yevardingizmi? Nima qildingiz? Bunday kichraytib tashlayapsiz. Endi xafa bo'lmaysizda, qo'shni. Ha, sizdan kutsa bo'ladi. Siz narsa so'rab chiqdimikan debman yana. Ya, narsa kerak emas, 5 yilligingizni berib turing. 5 yillik? Yo'q, vilka kerak emas. Pika qilib olib chiqib berasan uni ham.